Hurmatli Agrota Holdings obunachilari, biz sizlarni o'ylagan holatda biz faqat yangilik qilishda davom etamiz. Qish mavsumi kelayotganligi sababli ballonlarimizga 10% dan 50% gacha chegirma beramiz. Faqat ballonlarni traktorda turiga qarab. Belarus traktorlari uchun 13.6 38, 15.5 38 ballonlarimizga 10% dan 50% gacha. Undan tashqari TD5 haydayman, Axos traktor haydayman deganlar uchun oldi ballonlar 14 9 ballonlar, 470 lik ballonlarimiz, 420 lik ballonlarimiz va O'zbekistonda eng ko'p haydaladigan traktorlardan biri Claas Arion 630 traktoriga oldi va orqa ballonlariga 10% dan 50% gacha chegirma e'lon qilamiz. Ballonlarimiz Turkiyada ishlab chiqarilgan, Xitoy Xalq Respublikasida ishlab chiqarilgan ballonlarimiz bor. Ballonlarimizga 6 oydan 1 yilgacha garantiya ham beramiz. И undan tashqari puli yo'q, kamroq pulim bor degan akalar uchun muddatli to'lovga ham ballonlarni beramiz. Hoziroq pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar yoki direktda plyus belgisini qoldirsanglar, o'zimiz aloqaga chiqamiz. Olovni yondirib, laykni bosib tashlaymiz.